Man siz bilan hech qayoqqa ketmayman. Tushunmadim. Man sizga nima degan edim? O'rtoqlarimga gelik, manga Royce gaplashing deganmidim? O'zi maqsadingiz nima? Mani o'rtoqlarim oldida yer bilan bitta qilishmidi? Menga qara. Uyingdan to'yxonagacha olib borish uchun 3000 dollar shu mashinaga sarflashim kerakmidi? Nima, to'ydan keyin hayot yo'qmi? Ketasanmi, yo'qmi? Man siz bilan hech qayoqqa ketmayman. Menga qara. Bitta gapni o'zi ikkinchi marta aytmayman. Oxirgi marta aytyapman man senga. Yo hozir men bilan ketasan, Nima yoki? Hammani guvohligi oldida javobingni berdim. Tushundingmi? Sen menga umuman kerak emassan. O'zingizni bosing, qizishmang, Ulug'bek. Kerak? Ko'ryapsizmi ahvolni? Arzimagan narsa uchun halitdan yuzimga sapchyapti. Man bunaqa ilon bilan yashashni tasavvur qila olmayman. Bo'ldi, hamma narsani yig'ishtir. To'y bo'lmaydi.